Hurmatli obunachilar, Andijon jahon bozoridamiz. Sizlarga Malibu nomli juda ham chiroyli bo'lgan mebelimiz tanishtiramiz. Aka, assalomu alaykum. Malibu fasona, salomatlik yaxshimi? Yaxshimi, charchamasam. Rangi qanaqa endi buni? Aka, seni material. Aha. Bunlari tumbalarimi? Davuchili. Davuchili. Yaxshi, matrasimiz qanaqa? Matrasimiz ikki taraflama. Ikki taraflama. Yarmi ochiladigan. Aka. Aha. Yetagi yarmi sandiq ekan. Yarmi sandiq. Yarmi sandiq ekan. Qo'lni ko'tariladigan qilsa 500 ming so'm qo'shilib qoladi mexanizmli qilsa. Ha, qo'lni ko'tariladigan qilib mexanizmli qilinsa 500 ming ko'tariladi ekan. Bu yoq ham ochiladi ekan. Nima bu? Termosi. Termosi. Termoni yondan naqa orqasi polkali nimasi bor ekan. Yaxshi, yopinchi bitta ko'raylik. Oppa, bir boshqacha dizayn ekan. Bular mana prozrachniy. Taglari yeshiklik polka bor ekan ichida ham. Yaxshi, aka endi buni razmerini ham aytib ketamizmi? Razmerlari 240 joyda egallaydi. 240 joy. 220 ga. 220 balandlik. 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linar ekan. Doholisi. Doholisi 3 ga bo'linadi. Yaplash shkafimiz olib chiqishda muammo yo'q. Inshaalloh. Chuqurligi necha buni? Chuqurligi 50 bo'ladi aka. 50 razmerda. 50. Mana aka, ro'mol, shim iladigan hammasi, hamma yo'q vakuum. Bu kalta kiyimga, bu yog'i kalta kiyimlar uchun, bu yog'i yana uzun kiyimlar uchun. Uzun kiyim yana bitta nimasi bor ekan. Pishgan tortmasi bor ekan. Yaxshi, yaxshi. Aka, necha pul bo'ladi endi buni narxi? Dastavkalari bilan aka? Dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan 9 million bo'ladi aka. 9 million. Qayergacha endi bu dastavka? Vodiy bo'ylab. Vodiyda bepul dastavka olib, bepul dastavka o'rnatib berishlari bilan 9 million qilib beradi. 9 million so'm ekan, hurmatli obunachilar. Nomi Malibu Fason. Murojaat qilsalar shunaqa deysizlar. Abduvohid ismingiz aka? Abduvohid aka. Abduvohid aka ekan, uzr. Abduvohid akamizga, Abdullo akamizga akalari ekanlar. Murojaat qila olasizlar. Nomlar nechchi? 93lik 123 44 43. Mebelimiz bir boshqacha ajralib turadi boshqa mebellardan. Ma'qul bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Mana polni ko'rinishi, aka o'zidan murojaat qilish esdan chiqmasin.